Assalomu alaykum o'quvchilar. Bugun sizlar bilan mohir qo'llar to'garak darsimizni davom ettiramiz. Bugun siz bilan bo'g'irsoq tayyorlash usullarini o'rganamiz. Darsimizning maqsadi bo'g'irsoq pishirig'i haqida ma'lumot olasizlar. Masalliqlaridan to'g'ri foydalanishni o'rganamiz. Sanitariya va gigiyena qoidalariga rioya qilamiz. Bo'g'irsoq tayyorlash uchun bizga masallig'iga dro'j, un, yarim stakan sut, bitta tuxum, bir piyola shakar, bir chimdim tuz, yarim litr o'simlik yog'i kerak bo'ladi. Xamirni tayyorlashdan oldin sutni ilitib olamiz. Birin-ketin masalliqlarni solib, yumshoq xamir tayyorlaymiz. Chunki agar sutimiz sovuq bo'lsa, xamirimiz oshmay qolishi mumkin. Xamirni 30-40 minut yaxshilab o'rab qo'yamiz. Xamirimiz ko'pgandan so'ng ularni zuvolachalarga bo'lib, har xil shakllarda kesib, issiq dog' bo'lgan yoqqa solib pishiramiz. Birinchi tomoni, so'ng ikkinchi tomonini pishirib olamiz. Pishgandan so'ng ularni tarelkalarga solib, chiroyli qilib ustini bezab, dasturxonga tortamiz. Qizlar, taom tayyorlashda, pishiriq tayyorlaganingizda tozalikka rioya qiling. Albatta, boshingizda ro'mol, fartuq, maxsus kiyimlar kiyish bo'lishi mumkin. Uyga vazifa bo'g'irsoq tayyorlash.